Ha, oqqani ichqani. Yo'q, jo'ra, man ichmayapman. Hurmatim yo'qmi? Hurmating bor, endi ichmayapman, jo'ra. Ha, hurmatim bo'lsa, hech lamатsa qilmasdan, jo'ra. Mayli, hurmating uchun, jo'ra. Hurmating uchun. Sharof, man 50 yoqam. Yo'q, jo'ra, man ichmayman. Siz nima, faqat boy zodagonlar bilan ichasizmi? Hurmatimiz yo'qmi? Yo'q, hurmating bor, jo'ra. Ha, hurmatim bo'lsa, ichda. Bittada solaylik. Oh, повтор, повтор, сразу. Ha? Yo'q, man bo'ldi. Ularni hurmati yo'qmi? Buni ham hurmati bor-da. Ne bo'pti? Ey, Sharof. Qanday bunday ahvolga tushib qolding? Nima bo'ldi senga? Enangni yeri bo'ldi. Rah kelsin, qaraysiz. Sani hurmatingni qilib 50 gramm ichdim. Sani hurmatingni qilib 100 gramm ichdim. Sani hurmatingni qilib bir butilka aroq ichdim. Mana oqibat. Ye hurmatlaringga sani. Qani hurmatim bo'lsa, 50 ming ber, bir butilka aroq olay. Jo'ra, ichasan-da ostin sira. Bu payt hurmatimiz bo'lmaydi bizda. Yur, Misha. Ey, Sharof. Bor, yo'qol.